Suriya dardini tasvirlagan bir aks. 5 yashar Riham osilib qolgan ukasini kiyimidan ushlab qolgan. Amakisi halokatli havo hujumi vayronalaridan yordamga chaqirmoqda. Bir necha kun o'tib, u birinchi marotaba bu haqda gapiradi. Tepamizdan harbiy uchoqning ovozi eshitilib turardi. To'satdan oyna sinib ketdi. Men qora tutunni ko'rib tashqariga otildim. Men qizlarni ana u vayronalar orasida ko'rdim. Rehomning amaki deb qishqirganini eshitdim. Lekin u devor bilan birga pastga quladi. O'sha kuni ikkala qiz erga qulab tushib, kechgina Riham olamdan o'tdi. 7 oylik Tuka mo'jizalik ravishda omon qolgan. Faqat ularning uyi vayron bo'lmagan. Bu Suriyaning shimol-g'arbi qismidagi Ariha shahrining ko'chalari va osiyonchilarning qo'lidagi so'nggi viloyatdir. Bugun Birlashgan Millatlar Tashkilotida Suriya va Rossiya harbiy uchoqlarining 3 oydan buyon bombardimoni mahkum qilindi. Qarang, bombardimon natijasida binolar yer bilan yakson bo'lgan. 3 oy ichida deyarli barcha binolar vayron bo'lgan. Satellite tasvirlariga ko'ra 17 qishloq butunlay o'rtadan ketgan va hech kim qolmagan. Rossiyaning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi elchisi bu amalni terrorizmga qarshi kurash deya himoya qildi. Kimdir ularni olijanob jangchi deb ta'riflaydi, lekin ular mahalliy aholini dahshatga solmoqda. Ular kasalxonalardan harbiy maqsadlarga foydalanadi. Bular tinch aholidan qalqon shaklida qullanib kelmoqda. Birlashgan Millatlar Tashkilotiga ko'ra, har 100 odamdan birtasi jihodiy jangchidir. Idlibda 3 million odam bor. Bu yerdagilarning ko'pisi urush mintaqalaridan ovora bo'lgan. Jurnalist va faol Bashar al-Shayx dunyoni larzaga soluvchi akslarni olgan, ammo ular bu urushni to'xtata olmagan. Qizaloq Tuka bu urushda tug'ilgan. U o'lim yoqasidan qaytdi, ammo onasi va ikki ukasi urushda qurbon bo'ldi. Urush tugashi ma'lum bo'lmagan mintaqada 11 yoshli Amina ukasiga soyabonlik qilmoqda.